Ben hazır puldagini misol keltirdim, lekin rag'batni ichida menda hattoki sayohat bor, hattoki bir joyga olib borish bor, hattoki kim nimasini yaxshi ko'rsa, o'shani nimagadir almashishga o'rgatiladi. Ya'ni ko'plar aytadi, pul berib o'rgatsang, bu pulga o'rganadi, bu noto'g'ri narsa. Nega? Chunki men farzandimni kelajakda hamma narsa pul muomalasi orqali, ya'ni to'r vazifani uni tirik qolish shaklidagi vazifasi pul muomalasi bilan bo'lganligi sababli men farzandlarimni pul muomalasini o'rganishni ham istayman. Lekin nimadir evaziga nimadir beriladimi desa, u korrupsiya shaklida qaralmaydi, u hayot shaklida qaraladi. Siz ishlaysiz, siz xizmat qilasiz va bunga evaziga nima olasiz? Rag'bat olasiz. Rag'bat nima shaklda bo'ladi? Bu pul shaklida bo'lishi mumkin yoki boshqa shaklda bo'lishi mumkin. Agar bu narsaga o'rgatmasangiz, bu yoshlar katta bo'lgandan keyin u zamonga tayyor bo'lmay qoladi. Ya'ni nimani hisobiga ishlab turib, nima olish bahosini bilmaydi va bu ko'pincha pul beruvchi bilan pul oluvchining orasidagi muammoga kelib chiqadi. Ya'ni inson o'zini qadrini va o'zini vaqtini qancha baholanishini bilish kerak. Uni yoshlikdan o'rgatmasa, yoshlikdan shakllantirmasa, bu shakllangan narsa hayotiy tarzda, ya'ni yashayotgan tarzda bu amalga oshmasligi mumkin. O'shaning uchun qanaqa o'rgatasan desa, men pul muomalasiga o'rgatasanmi? O'rgataman. Nimani evaziga nima olishni o'rgatasanmi? O'rgataman. Lekin yaxshi ko'rgan narsasidan men tortishim uchun, qaysidir shaklda men tortishim uchun yoki dangasalikni ustidan o'tib ketishim, g'alaba qilishim uchun u qandaydir shaklda rag'bat bo'lishi kerak. Uni ichida, ya'ni pul muomalasi ham bor. Uni ichida hattoki restoranga olib borish bor, hattoki sayohat bor, hattoki ishoning vaqtni ota-onani farzandiga nisbatan vaqti ham bor. Hamma narsa qanaqadir qiymatda baholanish kerak. Bu qiymat deganda raqam nazarda tutilyapti va bu men uchun hozir farzandlarimni tarbiyasi uchun yoki hayotda o'zini o'rnini topishi uchun bu qiymatli deb bilaman. Endi korrupsiyaga o'varladigan desangiz, bu hamma narsa nimada baholanadi desa, muammoni yechimida baholanadi. Ya'ni har bitta muammo qiymati bor. Siz uy supursangiz ham qiymat bor, yokida qanaqadir katta muammoni yetsangiz ham qiymat bor. U qadriyatimizga bog'lanadi. Ya'ni bizani dinimiz yoki tarbiyamizga bog'lanadi. Ya'ni nimani nimaga almashyapsan degan paytda bu nafaqat o'zingga, jamiyatga foydalimi? Jamiyatga foydali narsa bo'lsa, uni qiymati bor. U qiymatni qaysi shaklda bermoqchisan? Buni qanaqadir hayotiy davomida aytaylik, pul shaklida bo'lishi mumkin, yokida qadriyat shaklida bo'lishi mumkin. Qadriyat shaklida bo'linadigan narsa u savobda bo'linadi. Ya'ni nimadir ish qilmoqchisan, savob evasiga, lekin uni pulga bog'lasang, u yomon. Uni tarbiya nima narsa qaysi qiymatda sotilishi va nimani sotilishiga bog'liq. Agar jamiyatga yomon narsa bo'yicha sotilayotgan bo'lsa, u tarbiyaga ham minus, yoki qadriyatga ham minus, yoki jamiyatga ham minus. Uni tarbiya shakllantiradi.